Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala merhamet etkine gelirler ki Men ra'a sahibel bela fekale elhamdülillahi lezi afani mimma ebtelâke bihi ve fazzalani ala kesirin mimma khalaqa tafsila lem yusibuhu zelkel bela İmam Tirmizi babamızdan rivayet etmiş olan hadiste Peygamberimiz resim etkine gelirler ki kim ki bir bela sahibini görse yani kesellik etken bir akıyın ahvalda kogan insandı ahvalını görüp yani bu ahvalatta hazır günde biz görüşümüz ya ki diyelim o hazır amma ve ahbar vasıtalar kalı biz müşahada kapırıbız ki köp cöylerde mana bunda gange virüske üçüregen insanlar ya ki kıyın ahvaldaki adamlar doğrusudaki bütün ahvalatta hemmesinin sahibi bela deseyi buladı. Şimdi ahvalatı görüp etse ki elhamdülillahi lezi Allah'a hamd olsun afani min afiyette birdi. Menden mana şu kasalligi uzoq qildi. Yani o imtihan qilib başka bandalarga imtihan için, sınav için bergan mana bu dardı menga bermadi. Ko'p insonlarga nisbatan meni fazilatli qildi degan so'zni aytsa, lam yusibuhu zalikal bala mana shu balo bu insonga yetmaydi dedilar. Demek Alloh taologa shukr qilib ana shu Parvardigorni mana bergan ne'matlarga shukr qilishligimiz va aynan hozir kundagi hukumatimiz talablari aynan kunlarda o'sha karantin holatda vaqtincha chegaralanish holatdamizki mana bu holatlarga ham albatta sog'lig'imizni e'tiborga olib sabrda bo'lib uyda o'tirishga chaqirib turganini to'g'ri tushunishimiz kerak ekan. Chunki masalan biz chanqasak uni nima o'sha suvni ichishligimizni sabab deymiz. Va chanqog'imizni ravo bo'lishligini bo'lsa musabbab ana shu chanqog'imizni ravo qilgan Alloh taolo. Lekin sababini oqtiryapmiz, suv ichyapmiz. Yoki qornimiz och qolsa ovqat yeymiz, ovqat bir sabab to'ydiryapgan Allohni o'zi. Ana o'shanga o'xshagan kasal bo'lgan odam shifoni qidiradi, dorini qidiradi, lekin uni dorini o'sha insonga sabab qilib shifo beryapgan Alloh taolo. Alloh taolo suv bo'lmasa ham chanqog'ingizni qondirib qo'yishi mumkin. Yoki taom bo'lmasa ham sizga og'iz to'ydirib qo'yishi mumkin. Qodir yoki hali dori bu bo'lmasdan shifo berib qo'yishi mumkin. Ana shu zotga sig'inib duoda bo'lib, mana bu kunlarda bizdan talab qilinayotgan talablarga bo'ysunib, sabrda bo'lishimiz kerak ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Hazrati Suhayb Rumiy rivoyat qilarki, mu'min kishini ishlarini hammasi ajib. Bunga agar yaxshi yetsa, u odam bunga hamd etadi. O'ziga yetgan yaxshiligiga hamd etadi. Mana shu boshqa biror bir kishiga berilgan ne'matki, yaxshi yetsa hamd etadi, bunga savob topadi. Agar unga bir musibat yetsa, zarar yetsa, mana bu qiyin ahvolda qolsa, ya'ni uyda o'tirishga majbursiz. Bu ahvolat nima bu shunaqa zarurat bo'lib shunday uyda o'tirishga majbur bo'lyapmiz. Mana shunday holatlarda bu banda sabrda bo'lsa, bu ham uning uchun yaxshilikdir. Inson uchun juda katta ne'matlardan biri berilgan mana shu nima sabr degan ne'matni orqasidan quyilib ketuvchi savoblarga ega bo'lishimiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalardan Hazrati Talha roziyallohu ta'ala anhu bir dona farzandlari bor ekan, nihoyatda farzandini yaxshi ko'rar ekan. Endi bir kuni u kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bo'lgan mahallarida ayollari bu farzandlari kasal bo'libdi-yu, o'sha kasal bo'lgan farzandlari o'sha shom yaqin, o'sha kechga yaqin vafot etib qolgan ekan. Kelib u Hazrati Talha so'radilar, o'g'lim qalay bo'ldi, ozgina mazasi yo'qdi degan ma'noda savol qilsalar, u ahvoli yaxshi edi, yotgan edi deb u yeridan buni yashirdi. Chunki bu ayol o'zini ko'z yoshlarini o'ziga xos pardozlari bilan bekitgan edi. O'g'lini vafot etgan musibatni eriga aytmadiki, sabrda bo'ldiki, ya'ni ayol kishini bunday sabrda bo'lishligini boisi sababi erimni ham ko'nglini og'ritmaydi, ertalab xabarni beray. Hozir ham qorong'ida dafn ham qilib bo'lmaydi uni, birovni chaqirib ham bo'lmaydi. Eriga mana bu ahvolatni ham bildirmagan ekan. Va u o'ziga yarasha pardozlik bo'lib o'sha eriga ko'z yoshlarini bildirmasdan kechkirin u kechani tong ottirdilar-da. Ertalab bo'lganiki u ayol eriga yuzlanib aytgan ekanki, habibim, bir insonga
omonat topshirilsa, o'sha omonatni qaytarib olinadimi yo'qmi omonat desalar, omonat olinadi, qaytariladi desalar, o'sha Alloh taolo sizga bitta o'g'il farzand omonat bergan edi, vafot qilib qoldi endi. Desa Hazrat Talhani xushlari boshlaridan uchib, nihoyatda bir o'zlari ayolini qilgan ishidan o'z g'azablari kelib G'azablarning ichlariga o'tib payg'ambarimizni oldilariga borib bomdod namozini birga o'qib bo'lib o'tgan ahvolatni Rasulullohga hikoya qilganlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu ayolda bunaqangi katta sabri mana bu ahvolatni ko'rib aytdilarki Alloh taolo o'sha kechalaringa shoyatki barakot bersin. Payg'ambarimizni nazarini topdilar bu sabrlari bilan. Aytadilarki mana bu qilingan rivoyat orqasidan shorihlarimiz Alloh taolo payg'ambarimizni qilgan duolari bu nazarlarni bejiz qoldirmadiki o'shandan keyin o'sha Hazrat Abu Talhaga Parvardigor Abdulloh degan o'g'il berdi. Va u o'g'lidan keyin yana 7 ta o'g'il farzand o'sha nabiralarni ko'rdiki, bular islomga eng ko'p xizmat qilgan. Ya'ni ko'p o'sha qori, qurro, olim bo'lgan insonlardan solih barkamol insonlardan bo'lib yetishdilar deb aytadilar. Demak, hozirgi kunda sabrda bo'lib turar ekanmiz. Ya'ni oilamizda farzandlarimiz maktabda, bog'chada yurardi. Endi ularni ba'zi injiqliklarni ko'tarishimiz, ularni to'g'ri yo'lga yo'naltirib, o'sha kitobga, tarbiyasiga e'tibor qilishimiz, ahli ayollarimiz bilan sabrda mana bu uyda bo'lib turishligimiz va Parvardigordan duolar qilib turishligimiz albatta talab qilingan ishlarki, qanchadan qancha o'sha bitmagan ishlarimiz, o'shalarni bitirib, ba'zi qoldirilgan ibodatlarni uyda bajarib, mana buni sabrda bo'lib turar ekanmiz. Alloh taolo albatta bu yurt ellarimizdan butun dunyoda mana bu balo abadiy bo'lmaydi, balo doim bo'lmaydi. Inshaalloh Parvardigordan yaxshi umid qilib turamizki, bizlarni sabr va duolarimiz bilan Parvardigor mana ko'rilayotgan choralar bilan mana bu dardlarni yurtimizdan o'zi ko'taradi. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.